Yo bolalar, barchaga salom, sizlar bilan men Xardamir Samuray va bugungi videoda biz Amirchi bilan birgalikda uchib ketdi. Mana bunaqa tramplinmi, nima edi bu? Mana tramplin emas, treadmill degan. Короче, bu yuguradigan moslama. Mana shunga minib turib, mana uzoqdagi zonalardan qimmat-qimmat lucky blocklar olib kelishimiz kerak, bolalar. Endi bu yerda hozir men o'yinda tushuntirib o'taman. Keyin bolalar, videomizni boshlamizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, bolalar. Chunki bizlar, bolalar, 9700 ta obunachi bo'ldik. Atigi 300 ta obunachidan keyin biz 10 mingta bo'lamiz. Bugun biza mana 5 aprel, may bugun, ertaga 6 may kuni biza 10 mingta bo'lamiz va nasib bo'lsa kechga yoki peshinda qachon 10 mingta bo'lsak, o'shanda stream yoqaman, bolalar. Va Roblox challenge'da bo'ladi. Shuning uchun, bolalar, 6 may kuni Samurai Roblox kanalida streamga kirishni unutmanglar. 5 6 may kuni, 6 may. Bu videoni ham sizlar 6 may ko'rasizlar. Shuning uchun, bolalar, esinglardan chiqmasin, 6 may Samurayni kanaliga kirib ko'ringlar. Bugun 5 may. Hozir 5 may, soat kechki 9:30 bo'ldi. Biz Ahmetchik bilan birga yana video olamiz. Sizlarga kontent albatta. Biz anaqa yuguradigan moslamalarga keyin, bolalar, aytgancha videoga like bosib, kanalga obuna bo'lgandan keyin друзья qo'shilish xohlasanglar, agar друзья mga qo'shaman 5 ta рандомный bolani har bitta videoda, bolalar. Sizlar ham o'sha 5 ta omadli bolani yoniga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, обязательно hamma kanalga obuna bo'lish kerak. O'shandan keyin nicklarni yozib qoldiringlar. Men obuna bo'ldim, like bosdim, nicklarni yozib qoldirasizlar. Bolalar, hozir men o'tgan videodagi рандомный 5 ta omadli bolaga друзья tashlab, omadlisini tanlab olaman, bolalar. Har doim aytaman, har bitta videoda men 5 ta omadli bolani друзья qo'shaman deb. Men shartlarni tushuntirib o'taman. Har bitta videoga kirganingizda like bosasizlar har bitta videoga va mana shu kanallarni hammasiga obuna bo'lasizlar, hamma kanalga obuna bo'lsa, biz yaqinda 10 mingta bo'lamiz, 9,5 mingta obunachi bo'ldik, 9600 ta. Bolalar, ketdi, boshlaysiz, men omadli bolalarni olish boshlayman. Obuna bo'ldim, like bosdim degan Abdurahmon 13, Abdurahmon 13 ni o'zi qo'shamiz, birinchi obunachimiz. Keyin assalomu alaykum, obuna bo'ldim, like bosdim, Muhammadjon 1002. Muhammadjonni ham o'ziga qo'shamiz, bolalar. Muhammadjon qo'shib yozish kerak shekilli. Qo'shib yozamiz. Muhammadjonni ham друзья qo'shdim, bolalar. Ikkita друзья bo'ldi. Assalomu alaykum, obuna bo'ldim, like bosdim. Bilimdon 930. Bilimdonni ham друзья qo'shamiz. Mana obuna bo'lib like bosibdi. Obuna bo'lib like bosdim. Uscraft 2015 ni ham друзья qo'shamiz, bolalar. To'rtinchi obunachimiz edi bu va oxirgi obunachimiz: aka, men sizga uchinchi yoshman, друзья olgansiz. Boshqa akalar ism aytgancha like ham bosdim. Shavkat 0202. Shavkatni ham друзья ga olamiz, bolalar. Keyin yana bitta bola olaman, mayli. Obuna bo'ldim, like bosdim. Uscraft oldik друзья ga. Obuna bo'ldim, like bosdim. Abdulloh 13. Abdulloh 13 ham друзья ga qo'shamiz, bolalar. Abdulloh 13, mana ularga ham друзья tashladim mana. Obuna bo'lib like bosganman. Qirol, Qirolni ham qo'shdim. Shuncha bolani hozir 10 ta bolani друзья ga qo'shib yubordim, bolalar. Sizlar ham qo'shilmoqchi bo'lsanglar, har doim qaranglar. Soat 18:00 da 6:00 da video chiqadi kanalimizga har kuni. Ba'zan chiqib chiqmasligi mumkin, har kuni video chiqadi. Sizlar ham друзья ga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, albatta video chiqqandek like bo'lsa, video chiqishi bilan like bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib va kommentariyaga yozib qoldirsanglar, hamma fikrlaring, niklaringni man o'shalarni chiqish ehtimoli juda ham katta. 320 da Amet, siz zo'rsiz ukan, sizdan zo'r yo'q. Shu har doim man shu taxlagunimcha hamma narsalarni o'ynab tashlaydi, o'ynab. 233 ga pulim bor mana hozir. Biz yana treadmill olishimiz kerak, bolalar. Treadmill, treadmill degani, bolalar, mana bu narsa, ko'rsataman hozir sizlarga. Mana shu treadmill 225 galigida olamiz. Mana buni haydaymiz. Manga 300, manga ham 320 dan beryapti mana. Oppa, yaxshi. 250 galigini oldingmi? Yaxshi, молодцы ukan, senda kuchayish bor. Keyingi reverseimiz qancha? 5 ga ekan. Qancha reverse qilding? Nechta reverse qilding? Nechta reverse qilding? Oppa, men yana bitta reverse qildim. Zo'r. Hozir yiqqan puliga buni kuchaytirishimiz kerak. Maksimum zo'r, нормальный summa beryapti. Buni ham maksimum kuchaytirib tashlaymiz. Endi biza, bolalar, uzoqlardan pullarni yig'ib turib, bu yerdan anani olib kelishimiz kerak. Lucky blocklarni keyin ochamiz, bolalar. Demak, treadmilllarimiz bor. Biza speeddan kuchaytirib olishimiz kerak ozgincha, chunki tez yurishimiz kerak. Yomg'ir. Qanday yomg'ir yog'adi bu yerda? Kirsa bo'ladi. Yomg'ir yog'adi, bolalar, keyin chaqmoq chaqadi. Shunda bizdan chaqmoq urib qo'ymaslik kerak va yomg'irda o'lib qolmasligimiz kerak, bolalar. Jonimiz bo'ladi albatta. O'shaning uchun, bolalar, tezroq speedni kuchaytirib, tez-tez u yoqdan bu yoqqa o'tib kelishimiz kerak. Oxirgi zonalarga borgan sari bizada jonimizni juda ham tez yeydi yomg'ir. Ha? Narigi zonalarga, oxirgi zonalarga borish uchun ko'p reverse qilishimiz kerak, bolalar. Shuning uchun tezroq harakat qilib, mana ularni kuchaytirishimiz kerak. Hoppa, hozir mana 10 ming bo'ladi. San nech speeding qancha speeding? Ha. 20 ka? San вообще ukam. Hozir men ham boraman yoningga, ukam. Shoshilmagin. Mana buni kuchaytiramiz, zo'r bo'ldi. Nima? Bo'ldi. Bularni kuchaytirsak, endi ketdi, bo'ldi. Kub base, sekin bo'lar ekan. Ketdi, bo'ldi. Yomg'ir yog'yapti. Mana jonimiz bor. 82, 73 bo'ldi. 64, 56. Ha. Bo'pti, urmayman. Ye, hozir o'lib qolamiz yomg'irda. Ye, o'lib qoldik-ku. Man yomg'ir tugaydi deb o'ylagandim, tugamadi yomg'ir, afsuski. Tugamaydi, daraxt o'tirsangiz. Endi tugadi. Да, ketdi. Ha, daraxtlarning orasida tursang, safe. Hech nima bo'lmaydi senga. Ha. Qani? Qani? Lucky block topdim. Oga lucky block spawn bo'ldi. Hozir yomg'ir yog'adi, bolalar. Rain is coming, brother. Oy, keldim mana bu yerga. Manimcha, bu safe zona. 9ga chiqdimi? Yomg'ir yog'ishni boshladi. 9 ga. Mana bu yerda yugurib turamiz, bolalar, shungacha tezligimizni maksimum kuchaytirishimiz kerak, albatta. Да, yomg'ir tugaguncha. Nima? Maniki. Kimniki? Maniki 200 ga. 200 ga? Voy, бля. Shuncha kuchayib ketdingmi? Hozir kuchaytirib hozir. Hozir man boraman, to'xtab. Bo'ldi, yomg'ir tugadi, bolalar, ketdi. Qimmat ogi. Spawn bo'lsa ogi. Lucky block. Легендарный zonada sekin yurar ekan. Ana yerda qanaqadir pushti lucky block bor. Qanaqadir. Man olib ko'rishimiz kerak. Lekin bu yoqda narsa yo'q ekan. O'lib qolmasak bo'ldi. Tezligingiz necha ya? 15 ga. Maniki. Voy, qanaqa bu? Keyin man tezligim. Yugurishimga qarang. Yomg'ir, bolalar, yomg'ir yog'adi hozir. Iltimos, yog'may tur. Ye, tez o'lib qolaman hozir. Voy, блядь, qanaqa yomg'ir yog'di? Kislotali yomg'ir yog'di, bolalar. Kislotali yomg'ir yog'di. Voy, блядь. Kislotali manga kelganda yog'ami shu? Kislotali? Voy, бля, bolalar, kislotali yog'yordi, o'lib qoldim. Mayli, necha, bola, hech qilsa, biz taslim bo'lmaymiz hech qachon. Hozir yana kuchaytiramiz. Bizga pul kerak, pul. Reverse qilsammikin? Yo'q, reverse qilmay turaman, bolalar, pulimiz. Puling yo'q bo'lib ketadi, ha, reverse qilsang. Yo'q. Yo'q bo'lmaydi. Bo'ldi, короче, hozir ozgincha pul yig'sin. Treadmill olamiz. Ametist zonasini bitta ko'rib kelaylikchi. Ametist zonasi qayerda? Mana ametist zonasi. Qancha? 190 ga beryapti mana. O'g'irlayman buni. 49 Robux ekan o'zi atigi. Voy. Mana bu yerda nima bor? No speed. Rainbow treadmill. 679. Voy, бля, yo'q, kerak emas. Lekin lucky block. Umbrella. Bu nima bu? A, bu 99 ekan. Robux, hammasi Robuxlar. 24 million. Lucky block. Manga ham berib tur, manga ham berib tur. Necha chiqadi? Ozgincha bolalar. 5 million. Chiqdi 4ga. Oy, 5 million. Afford a speed treadmill. Yangi treadmill olamiz, treadmill yuguradigan. Oppa, zo'r. 1 million mi yana? Yuguramiz endi. Boshdan oldingiz. Sen endi buni oldingmi? Sen hali endi olding buni? Yo'q. 32 millionmi keyingisi? Bo'ldi, alaman. Давай, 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 давай. 32 millionim bor общий. 32 millionga olyapsanmi? Yo'q, бля. Yo'q, бля. To'g'ri, qanchadan ber? Nechadan? 1 kadan beryapti-ku. 61 ga yig'dim kuch. 61 ga tezlik. 72 ga tezlik bo'ldi menda. Давай, bolalar, nechta qilamiz buni? 100 ga qilamizmi? 100 ga жалко, chunki baribir reverse qilib yuboramiz hozir. Давай, давай. Yaxshi, 88 ga. 100 ga qilamiz, bolalar. 92 ga. Tez tez yuguraylik, tez tez. 97 ga. Yana bitta. Давай, oppa, bo'ldi, bolalar. 100 ga qildim, tezlikni, buni qara. Sening qancha? Amirchik, sening qancha? Nima bu? Tezliging. Tezligim 100 ga. Mani ochib yubor, zonani Zaynob qildi zo'r urib, strelga ko'rsatdi. Voy. 1 millionga ochish kerak ekan. Sen ochdingmi 1 millionga? Zo'r mashinalaymi? Puling ko'p-ku, тупой, ochib tasha. 1 million o'zi. Qancha puling bor sani? Mana 1 million. Ye, 100 gasi bor ekan o'zi. Bo'ldimi? 100 ga. Oppa, ochdim, ochdim, bo'ldi, mana qo'yapman, mana ochdim. Qani, 105 ga puling bor-ku, 107 ga. 5 emas, 25. Ha, yo'q, boshqa narsa ekan. Speed ekan u, speed. 1 millionmi mani speedi, tezligi? 25 million puling bor ekan, sani ko'rt. E, buncha tez bu. Yo'q, блядь, mana shunaqa tezlik yo'qadi manga. Qani, bu yerda qanaqa variantlar bor? 80 lucky block oldik, qochamiz tez. Toxic. Ha, event boshlandi, toxic. Toxic event 10 minut bo'ladi. Dahshat-ku. Ye, бля. Zo'r lucky block oldim. Men tezlik ko'p. Мифик. Qani, bizga qanaqa bir tushar ekan, ko'ramiz. Ha. Давай. Tokio. Uy! 777. Uy, bo'ldi, 77 tushirdim. Zo'r bo'ldi. Давай, давай. Kerini kuch. 500 ga вообще dahshat emas saniki. Kuchaytiramiz yana ozgincha. Zo'r bo'ldi. Yomg'ir yog'masa yaxshi-ku, тупой. Yog'ami deb o'tiribman. Toxic event boshlandi. Valla, toxic event. Давай, bolalar. Mana kuchaytiramiz, tez, tez, tez. Mana uni olamiz yana. Nima? Nima? Ozgincha qoldi deyish kerak. Nima bo'ldi? Qolding? Sal qoldirishmi? Давай, bolalar, reverse qo'yaymi? Yo'q, reverse qo'yamiz, bolalar. Давай, давай, tezlash, tezlash. Tuga yomg'ir, chaqmoq chaqishni qaranglar, bolalar. Qani, давай. Давай, mana yugurib ketdi yomg'irdan, тупой keldi. Tez yuguraylik, давай, yomg'ir, ketdi. Start olamiz. Давай. Uzoqlarga boramiz. Nima bo'lib kelyapti? Kut. Keldi mana zonaga. Qani toxic event boshlab. Cho'chaq ham yo'q-ku toxic eventida. Ha? Легендарный Diamond. Toxic eventda hech qanaqa bir normal narsa ko'rmadim lekin. Olib keldim mana. 1 million marta. Yo'q. Hozir yeta olaman senga, ukam, o'yin qilma. Давай. Dahshatidan bir tush, dahshatidan. 80. 277. 6 6 7 ko'payib ketdi manda вообще. Mana kuchaytiramiz maksimum. Давай, qanchadan berar ekan? Spam bo'ldi. Toxic Lucky Block. Bilmadim. Qayerdadir spam bo'ldi. Eng musulmonlar biladan qo'ygan. Yo'q. Musulmonlar. Assalomu alaykum aka, videom debdi. Ha. Va alaykum salom. Ha. Obunachilar, bolalar, sizlar ham bizani друзья qo'shmoqchi bo'lsanglar, man друзья lar qo'shib qo'ygan obunachilar. Sizlar ham qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Nima? Sen oldinmi? Ha, oldim. Oldin sen. Nima? Voy, chatda kim yozdi shuni? Yig'ib. Man yig'laganim yo'q, тупой. Yig'iz. Тупой ekansan sen. Qachon men yig'ladim? Mana chatda yozib qo'ydi. Man yozmaganman uni. Bilan yangirab turibdi. To'xtat. Iyi, sotish misol qoldi mana uni. Endi sotar ekan, qiliqini bosish kerak ekan. Billa sotaverasizmi? Ozgincha qoldi borku. Qanaqa deysan, тупой? Man 1 million bor. Bolalar, man yetyapman deydi Amir. Men yutapman. Qanaqasi yutasan, тупой? 300. 400 ga. O'zim 500 ga berasiz. 500 ga? 80 o'zimi? Voy billa. Вообще dahshat ekanligidan ukam. Senda zo'ri yo'q, ukam. Aytaman-ku, постоянно har doim aytaman, vallahi Amichda zo'ri yo'q shu, молодцы. Man to'xta, hozir ko'paytiray man uni. Hozir 35 ga qilay. Toxic event boshlangan payt man bir lucky bloklamoqchi edim. Ikkita event boshlanyapti, bolalar, dahshatidan. Man lekin hali chiqib yubordim. O'tiribman mana bu yerda. Yangi treadmill olamiz, bolalar. 145 millionga olsak bo'lmaydimi? 145 millionga olamiz, bolalar. Ozgincha pul yig'aylik. Undan ko'ra hozir 100 ga qilishimiz kerak. 100 ga yig'. Ey, Divine! Divine Lucky Block spam bo'ldi, Divine. Divine zonada. Voy billa, Divine Lucky Blockdan dahshat bir chiqyapti o'zi ham. Biz hozir 100 ga qilib yuboraylik, bola, 100 ga. 100 ga qilib yuboraylik hozir. 145 million pul yig'ishimiz kerak ekan. Rain. Bolalar, tezroq reverslarni tushirib tashlash kerak, narigi zonalarga o'tish uchun. Sal reversing qancha? Maniki hali 5, 4 bo'ldi. Narigi zonaga ochmading 5 talik reversli zonaga ochmadingmi? Ochmadingmi? 100 millionim bor. Men yana Treadmillmi? Mana shuni olmoqchiman hozir. 3 ga beradi. Mana mashina olaman, bola. Ozgincha qoldi mana. Ozgincha. Yana ozgincha bo'ldi. Давай, 95 ga bo'ldi. O, 185 ekan. U marta. Bo'ldi, mana reverse qildim. 230 million pulim bor. Давай. Oy oy oy. 145 millionlik treadmill oldim. Zo'r, bolalar. Voy, bu импортный ekanmi? Voy. Unda eng keyingi reverse 185 ming. Easy qilib tashlaymiz-ku, easy. Ama men aytdim-ku man. Nima? 185 ga aytdim-ku. Men endi qilyapman hozir, endi qilaman. 80 ga bor уже, bolalar. 100 ga bor уже. Давай. Mana shuni bosish kerak-da. Mana ekranda bos deb chiqadi, o'shani bosish kerak, mana. Oppa, yaxshi. Ekrandagini bosdim. Oppa, yaxshi. Ko'p beradi. Shu ekrandagini bosib, mana shu ko'p beradi. 2x qilib beradi mana. Уже 180 k bo'ldi, buni qaranglar, bolalar. 200 k bo'ldi maniki. Oy, блядь. 200 k maniki ham. Mana, bolalar, ketdi. Ketdi endi. Yugurib bir nimani olib kelamiz. Pullarni yig'amiz, zo'r, bolalar. Oy, блядь. Boshimga qarang, блядь. Tezlik. Mashina tezlik. Блядь. Iya, блядь. Uy, bu tezgini. Oy, olib ketdi. Nimani olib ketdi? Eng zo'r lucky block. Urolmay qoldim, ha? Voy, urolmay qoldim. Ey, tur, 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 tur. Tur, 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 tur. Kir ichkariga, kir. Ey, bu tez yugurish ham qiyin ekan lekin, bolalar. O'lib qoldi. O'lib, блядь, kirolmay qoldim anamga. Oldim. Nima olib keldi? Yo'q, блядь, uchib kelding-ku, ha?